Bir oydan keyin 2025-yil tugaydi. Koronavirus bo'lganiga ham allaqachon 5 yil bo'ldi. 2023-yilda tug'ilgan bolalar esa endi gapira oladi. Yo'llarni Xitoy avtomobillari to'ldirdi. Instagram ochilganiga ham 14 yil bo'ldi. Blogerlik esa endi alohida kasbga aylangan. Bolalarga munosabat ancha yumshadi. Endi ularni urishmaydi, burchakka qo'yishmaydi. To'g'ri fikrni esa endi so'z bilan tushuntirishadi, kamar bilan emas. Endi o'tmishda qoldi, endi bizda PlayStation bor. Telefon hayotimizning ajralmas qismiga aylandi. Deyarli hamma narsa o'rnini bosdi. Unda ishlashadi, filmlar suratga olishadi, xaridlar uchun to'lov qilishadi. Endi Instagramda odamlar oddiy hayotni ko'rsatadi. Kimdir o'z qo'li bilan uy qurmoqda, kimdir esa 2 farzandli yolg'iz ona hayotini ko'rsatmoqda. Instagramda faqat ochiqlik va samimiyat qadrlanadi. Mashina va pul bilan maqtanishni bilgan odamlar 2023-yilda qolishdi. Qolganlar birdan oddiy hayot etapiga o'tishdi. Ota-onamiz yoshi ulg'aygan, yanada mehribon bo'lishgan. Go'yo sendan boshqa hech kim seni ularchalik tushunmaydi. Dam olish kunlari choy ustida o'tirish esa eng sevimli mashg'ulotga aylandi. Qani endi ular bilan tez-tez bir dasturxon atrofida to'planish imkoni bo'lsa. Endi biz qo'shni olchasini o'g'irlamaymiz, Odnoklassnikka kirmaymiz va o'sha har joyda yotgan Y harfini qayta ko'rishimiz ham qiyin. Sigareta shaklidagi konfetlarni sotib olmaymiz. Hayot o'taveradi, yil tugaydi, kundalik yugur-yugurlar bitmaydi. Ammo ota-onamiz bilan birga ko'rgan bir manzara, oilamiz bilan yig'ilgan birgina kadr, birga bosib o'tilgan yo'l umr bo'yi qadrli xotira bo'lib qoladi. Ular bilan parvoz qiling, ular bilan yo'lga chiqing, ular bilan xotira yarating. Chunki bir kun kelib eng ko'p sog'inadigan narsa aynan shu lahzalar bo'ladi.